Assalomu alaykum qizlarjonlar. Mana bugun tovarim kelgan. Faberlikdan original mahsulotlar. Hammasi menga zavod narxida keladi qizlar. Mana bu katalogimiz 16 fevraldan 1 martgacha. Bu hali endi shuncha ichidagi narxlar endi ishga tushadi. Paket, paketlarimiz, o'zimizni brendlarimiz. Qizlar, stolli kalendar mana. Joy ochiladi. Stolda turadi. Ha, bitta oyna. Zo'r narsa, materiali ham zo'r. Dars stoli, ofisning stollarga qo'ysa bo'ladi. Bu o'zimga. Keyin подарочный paketlarimiz mana. Mana qizlar, подарочный paketlarimiz. Materiali rosa zo'r. Mana bu kichkinaroq sovg'alar uchun ikkita kishiga sovg'amiz bor. Shuning uchun paket qo'shib berilgan. Ochiladi yana ham. Keyin qizlar, детский влажный salfetkalarimiz 3+ mana. Rosa zo'r mahsulotlar. Bular antibakterial, antioksidant, juda ham zo'r. Buning funksiyasi juda ham ko'p. Qizimga oldim, 5 yoshli qizim. Yana qizlar, silikon zubной щёткаlar, bu milklari, tishlari sal og'riydigan, ta'sirchan bo'lib qolgan ayol zakaz qilgan. 2 xilidan urdim. Rosa zo'r, bularimiz ham biz uyda ishlatamiz. Bolalarim bilan o'zimga silikonligidan urib ko'rganman boshida. Mana bunisi kumush ionli qizlar. Bu juda ham super yumshoq щётка. Mana buni ocholmayman zakaz. Bu tishida briketi borlar uchun maxsus chiqarilgan. Mana. Rosa zo'r. Mahsulot qizlar mana. Keyin qizlar, novinka seriyamizdan mana gialuronkali tushimiz, bu bonusda chiqqan, super arzon narxda chiqqan qizlar. Buni bonusda 103 ming so'mlik tovar zakaz qilganimizda bonusda bu 40 ming so'mga keladi, 39 900 so'm. O'zini narxi 82 ming so'm shunaqa. Bu pomadamiz, bu o'zimga, chunki taksida tushirib qoldirganman. Mana 41 225. Buni ochib ochganimda ko'rsataman. Bunisi kollagenli pomada. Bu ham zakaz qizlarjonlar. Artikul kodi 41 151. Buni ochig'i bor, hozir ko'rsataman. Ochig'ini surib ko'rib zakaz qilgan bitta klientim. Mana, mana shu rangda qizlar. Rosa zo'r mahsulot. Kollagenning xususiyatlarini bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Keyin Valentino Yutashkin seriyasidan bonusda bu duxlilarimiz 82 ming so'm. 30 millilitr kosmetichkada olib yurish uchun juda ham zo'r, qulay. Bunisi yuzlari ugri bo'lib, ugridan dog'lar tushib ketgan ikkita klientimga qizlar kremlar Ten Skin seriyasidan juda ham zo'r mahsulot. Yuzni yuvib tashlab, yaxshilab artib, keyin buni kam miqdorda surib qo'yiladi ertalab va kechqurun. Bu jigar uchun, jigarni himoya qiladi. Bular uchun alohida video qilib beraman, xudo xohlasa. Bunisi aloyli krem. Juda ham zo'r. Buni ham zakaz qilishgan. Bu qayta tiklovchi, super namlantiruvchi 100 millilitr anchaga yetadi qizlar. Xususiyatga ega, 8 elementni bilmaydigan odam yo'q. Parfyumli seriyamiz. 8 element bu sharikovый dezodorant, antiperspirant qizlar. Mana hidlanishini, terlashlarni davolab ham beradi. Buni shampuni bilan o'rtam nabor qilib, ikkita mahsulot olganim uchun arzonga keldi. Juft narsalar tanlaganda arzon narxda keladi. Keyin krem kraskalarimiz mana juda ham zo'r. Kraskalarimiz qizlar faqat rang berib qo'ymaydi. Sochlarimizni parvarishlaydi, yuz terilarini parvarishlaydi, sochlar sifatini yaxshilab beradi. Juda ham zo'r mahsulot. Keyingi mahsulotimiz qizlar novinka deyman. Endi buni hali ko'rsatmagan edim, ancha bo'lib chiqqaniga. Mana orxideya aromatini beradigan krem gel для dushlarimiz. Bu terilari quruqshagan, чувствительный bo'lgan terilarga juda ham zo'r keladi. Bu kremi bilan gel для dush ham badanimizni toza qilib beradi, ham krem surgan nimasini beradi, effektini. Bu orxideya aromati bo'lsa, bunisi shirin bodom. Oldin ochiq bodom bor edi, hozir shirin bodomligi chiqqan qizlar. Bu 250 millilitr, juda ham quyuq, ko'p vaqtga yetadi, kam-kam miqdorda ishlatiladi qizlar. Mana juda ham zo'r. Agar ishlatib yursanglar, terilarni yosh qilib saqlab beradi. Yana bitta kremimiz, gelimiz, gel для dushimiz, Beauty Cave seriyasidan. Buni oldin ham ko'rsatgandim, Makachino. Mana juda ham quyuq. Juda juda ko'p vaqtlar yetadi. Buni grammi 500 millilitr mana, yarim litr qizlar. Shunaqa, keyin mana bu Story Glamour seriyasidan parfyumli intimli gellar qizlar. Juda juda zo'r mahsulotlar. Bu ta'sirchan terilar uchun, nozik terilar uchun. Bunisi ham shunaqa bo'lsa kerak. Yo'q, bu hamma uchun ekan. Ikki xilidan заказ qilganman. Интим ga заказ doim menda ko'p. Keyin, qizlar, mana bu sprey лёд, легендарный кислород Oxyology seriyasidan qayta tiklovchi sprey, qizlar. Bu o'zini sepib yursangiz ham juda ham zo'r xususiyatga ega. Hujayralarni, yangi hujayralar o'sib chiqishini yaxshi ta'minlab beradi, o'lik hujayralarni tushiradi. Keyin bu makiyaj qilganimizda makiyajimizni ushlab beradi. Yana yuzimizni kislorod bilan ta'minlaydi. Mahsulotlarimizda Munovaftin, Makvaftin moddalari mavjud. U havodan yuzimizga kerakli bo'lgan kislorodni so'rib olib, bizga yetkazib beradi terimizga, qizlar. Judayam zo'r mahsulot, qayta tiklovchi xususiyati bor. Qo'shimcha daromad topmoqchiman desanglar, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Sizlarga qo'limdan kelganicha beminnat yordam beraman, qizlarjonlar. Agar nima deydi, kompaniya bilan hamkor bo'lib ishlamoqchiman desanglar, u yo'nalishini ham o'rgataman, qizlar. Bemalol murojaat qilinglar. Telefon nomerim +99 891 385 64 88. Telegramim kuchukcha Iqbol Fab deb yozganinglarda kichkina bilan meni личка m kelib chiqadi, qizlar. Bemalol murojaat qilinglar. Agar a'zo bo'lib ishlab yurgan bo'lsanglar, omad tilayman hammaga.